Assalomu alaykum. Siyosiy yangiliklar va xalqaro munosabatlardagi muhim voqealar tahlili bilan aspekt ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi dasturimiz davomida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining navbatdagi 77-chi sessiyasidagi nufuzli siyosatchilarning chiqishlari, shuningdek, Buyuk Britaniyaning marhuma qirolichasi Elizabeth II-ning dafn marosimi va shunga o'xshash bir qator mavzularga to'xtalib o'tamiz. Shunday ekan, bizni tomosha qilishda davom eting. O'tgan hafta marhuma qirolicha Elizabeth II-ning dafn marosimidan boshlandi. 11 kunlik vidolashuvlardan so'ng qirolicha so'nggi yo'lga kuzatildi. Unga hurmat bajo keltirish uchun siyosat olamining nufuzli shaxslari, jumladan qirollar, imperatorlar, shuningdek, vazir va prezidentlar poytaxt Londonda yig'ildi. Buyuk Britaniyada 8 sentyabr kuni 97 yoshida vafot etgan Elizabeth II-ning dafn marosimi bo'lib o'tdi. Qirolicha Windsor qalasi hududidagi Avliyo Georg butxonasida turmush o'rtog'i yoniga dafn etildi. Qirolichaning jasadi bo'lgan tobut asta-sekin daxmaga tushirildi. Endi unga faqat oila a'zolari o'zlarining shaxsiy marosimlaridagina kirishi mumkin bo'ladi, deb ta'kidlaydi BBC nashri. Marhuma qirolichaning tobuti asta-sekin daxmaga tushirilar ekan, uning o'g'li va vorisi hisoblangan Karl III yig'idan o'zini to'xtatib tura olmadi. Qirolicha bilan vidolashuv Londonda salkam 2 hafta oldin boshlangan edi. Inglizlar o'z monarxi bilan vidolashib, unga hurmat bajo keltirdi. Hattoki vidolashuv uchun navbat kutish 24 soatgacha yetdi. Ommaviy vidolashuv marosimi yakuniga yetgach, 19 sentyabr dushanba kuni ertalab Westminster zalida so'nggi tashrif buyuruvchilar qirolichaga hurmat bajo keltirishdi. Shundan so'ng uning tobuti Westminster abbotligiga olib ketildi. U yerda qirollik oilasi a'zolari, Buyuk Britaniya bosh vaziri Liz Truss va undan oldingi bir qancha rahbarlar, shuningdek xorijiy mamlakatlar qirollik oilalari a'zolari, yuzlab yuqori martabali hukumat amaldorlari ishtirokida davlat motam marosimi bo'lib o'tdi. Elizabeth II-ning davlat dafn marosimida jami 2000 dan ortiq kishi ishtirok etdi. Jumladan Germaniya Federativ Respublikasi prezidenti Frank-Walter Steinmeier va AQSh prezidenti Joe Bidenlar ham. Rasmiy tadbirlarga Rossiya va Belarus rasmiylari taklif qilinmadi. Dafn marosimi yakunida marhuma Elizabethaning xohishiga binoan uning shaxsiy violinka chaluvchisi Paul Burns chiqish qildi. U cherkovdan tobut olib chiqib ketilayotgan Sleep Dearie, Sleep Motam qo'shig'ini ijro etdi. Elizabeth II-ning davlat darajasidagi dafn marosimi Buyuk Britaniyada sobiq bosh vazir Winston Churchillning 1965 yildagi vafotidan keyin birinchi marta o'tkazilgan bunday darajadagi tadbir bo'ldi. Marosim qat'iy xavfsizlik choralari ostida bo'lib o'tdi. Qirolichaning dafn marosimi kuni Buyuk Britaniyada dam olish kuni deb e'lon qilindi. Germaniyada ham shu kuni davlat bayroqlarini yarmiga tushirishga qaror qilindi. Bu haqida Germaniya Ichki ishlar vazirligi rahbari Nancy Faeser tegishli buyruq chiqardi. Eslatib o'tamiz, Buyuk Britaniya qirolichasi Elizabeth II 8 sentyabr kuni Shotlandiyaning Balmoral qasrida vafot etdi. Bir necha oy oldin uning Birlashgan qirollik taxtiga o'tirganining 70 yilligi, ya'ni oltin yubileyi nishonlangan edi. Elizabeth II Britaniya tarixidagi eng uzoq hukmronlik qilgan monarx bo'ldi. U 1952 yil 6 fevralda otasi qirol Georg 6 vafotidan so'ng taxtga o'tirgan edi. Sobiq shahzoda Charles esa Buyuk Britaniyaning yangi qiroliga aylandi. Hafta davomidagi eng muhim voqealardan biri bu shubhasiz Rossiyadagi qisman safarbarlik bo'ldi. 21 sentyabr tongida prezident Vladimir Putin Rossiyada qisman safarbarlik boshlanganini e'lon qildi. Unga ko'ra, harbiy xizmatni o'taganlar va zaxirada turganlar Ukrainadagi maxsus operatsiyaga jalb etiladi. Shuningdek, prezident Putin o'zining murojaati chog'ida g'arb davlatlarini qat'iy ogohlantirdi. Vladimir Putin 21 sentyabr kuni Rossiya Federatsiyasida qisman safarbarlik e'lon qildi. Putin Rossiya hukumati va mudofaa vazirligiga Donbass ko'ngillilari va isyonchilarning huquqiy maqomini imkon qadar tezroq aniqlashni topshirdi. Rossiya Donbass, Zaporojye va Xerson viloyatlari aholisi tomonidan qabul qilingan qarorni qo'llab-quvvatlashi aytildi. Qisman safarbarlik Rossiya suverenitetini himoya qilish uchun e'lon qilingani ham ta'kidlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, qisman safarbarlikka 300 mingga yaqin odamlar jalb etiladi.
Vladimir Putin'in bu murojaatidan so'ng rossiyaliklar mamlakatni tark etishga qaror qilgan chog'i Rossiya fuqarolari uchun viza talab etilmaydigan yo'nalishlarga avia biletlar tugab qoldi. 21-sentyabr uchun bu kabi avia biletlar tamoman tugagan bo'lsa, keyingi kunlarga esa biletlarning narxlari bir necha barobarga ortib ketdi. Rossiya prezidenti mamlakatda qisman safarbarlik e'lon qilgach, ruslarning xorijga chiqib ketishi sag'a alanga oldi. Xususan Rossiya poytaxti Moskva shahridan Toshkent, Istanbul, Yerevan, Boku va Rossiya fuqarolariga kirish uchun viza talab qilinmaydigan boshqa qo'shni davlatlarga eng yaqin to'g'ridan-to'g'ri reyslar uchun avia chiptalar tugab qoldi. Qayd etilishicha, 21-sentyabr kunining o'zida Toshkent shahriga 22-sentyabr kuni uchun ham chiptalar qolmadi. Aeroflot aviakompaniyasi 64 ming rublga taklif qildi. Bu esa 1057 dollar degani. Aviasel servisida esa bu yo'llar faqat 3-4 kundan keyin borligi ko'rindi. Ushbu chiptalarning narxi ham 76 ming rubl, ya'ni 1255 dollardan boshlandi. Moskvadan Yerevanga to'g'ridan-to'g'ri reyslarda ham xuddi shunday holat kuzatildi. Aeroflot saytida faqat biznes klass chiptalari qolgani ko'rindi. Ularning narxi esa 2000 dollardan oshadi. Ekonom klasslar ham 1000 dollardan oshiq narxlarda sotildi. Bunda yo'nalishlarga eng qimmat biletlar esa maksimum 115 million so'mgacha sotildi. 14-16 sentyabr kunlari Qirg'iziston va Tojikiston chegarasida qurolli to'qnashuvlar yuz berdi. Ushbu halokatli voqealar fonida 100 ortiq insonlar halok bo'lganligi ma'lum qilindi. Jarohat olganlar soni esa 2 baravarga ko'p. Shuningdek, mahalliy aholining uy-joylari ham vayron bo'lgani aytilyapti. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi 19 sentyabr kuni halok bo'lganlar soni 41 nafarga yetganini ma'lum qildi. Shulardan 28 nafari tinch aholi vakillari bo'lib, ular orasida ayollar va bolalar ham bo'lgan. Qirg'iziston tomoni esa 59 nafar fuqarosini yo'qotganini ma'lum qildi. Prezident Sadir Japarov o'z xalqiga murojaat qilib, chegara masalasini tinch yo'l bilan hal etishga urinayotganini aytib o'tdi. Davlatimiz chegaralari bilan bog'liq bahsli masalalar bosqichma-bosqich hal qilinmoqda, dedi Japarov. 19-sentyabr Qirg'izistonda milliy motam kuni deb e'lon qilindi. Tojikistonda esa 20-sentyabr kuni mojaro qurbonlarini xotirlash kuni sifatida belgilandi. Bu galgi mojaroning so'nishiga ikki davlat rahbarining sammitdan keyin Samarqandda uchrashuv o'tkazgani ta'sir o'tkazgan bo'lsa, ajab emas. Markaziy Osiyo davlatlaridan uzoqlashmaymiz. Ikki qo'shni davlat bir-biriga qarshi konfliktga borar ekan, yana bir qo'shnimiz rivojlanishning yangi davriga o'tmoqchi. Gap shundaki, Qozog'istonda navbatdan tashqari prezident saylovlari bo'lib o'tishi ma'lum qilindi va ushbu saylovlar joriy yilning 20-noyabr kuni bo'lib o'tadi. Prezident Qosim-Jo'mart To'qayev prezidentlik muddatini 7 yilga uzaytirib, faqat bir marta saylanadigan tizimni yo'lga qo'ymoqchi. 20-noyabr kuni Qozog'istonda navbatdan tashqari prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Bu haqda davlat rahbari Qosim-Jo'mart To'qayev Qozog'iston xalqiga qilgan murojaati chog'ida aytib o'tdi. To'qayev ta'kidlashicha, bu saylovlar butun siyosiy tizimni tubdan qayta tiklashga olib keladigan jarayonni boshlab beradi. Siyosiy partiyalarni ro'yxatdan o'tkazish tartibi soddalashtiriladi. Ro'yxatga olish to'siqlari kamaytiriladi. Saylovoldi partiya ro'yxatida va deputatlik mandatlarini taqsimlashda ayollar va yoshlar uchun 30% kvota joriy etildi. Siyosiy partiyalarning parlamentga kirish uchun belgilangan chegara 7%dan 5%ga tushirildi. Saylov byulletenlarida hammaga qarshi ovoz berish ham mumkin bo'ladi. Parlament muxolifati instituti yaratildi. Men yaqinda jamoatchilikka taqdim etgan saylovoldi platformasida ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotga erishishga qaratilgan yangi tashabbuslar belgilab beriladi. Amaldagi davlat rahbari sifatida saylov kampaniyasini qonun hujjatlariga qat'iy muvofiq, adolatli, ochiq, mahalliy va xalqaro kuzatuvchilarning keng ishtirokida o'tishiga kafolat beraman, dedi prezident To'qayev. Eslatib o'tamiz, sentyabr oyining boshida To'qayev navbatdan tashqari prezident saylovlarini o'tkazishni taklif qilgan edi. Uning so'zlariga ko'ra, adolatli Qozog'istonni qurish yo'lida bu saylovlar kerak. 17-sentyabr kuni prezident To'qayev Qozog'iston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni ham imzoladi. Unga ko'ra, Qozog'istonning poytaxti nomi Nursultondan qayta Ostonaga o'zgartiriladigan bo'ldi. Bundan tashqari, Qozog'istonda endi prezidentlik mandati 7 yillik bitta muddat bilan cheklanadi va qayta saylanish tamoman taqiqlanadi. Bungacha prezident 5 yil muddat ko'pi bilan ketma-ket 2 marta saylanishi mumkin edi. Hafta davomidagi yana bir muhim voqealardan biri shubhasiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining navbatdagi 77-chi sessiyasi bo'ldi. Tashkilotga a'zo 200 ga yaqin davlatlarning rahbarlari, tashqi ishlar vazirlari, shuningdek nufuzli siyosat odamlari Nyu-Yorkda yig'ilib, tashkilotning oliy minbaridan turib nutq so'zladi. Ularning aksariyati tashkilot sessiyasida
o'z dardini to'kib sochgan bo'lsa, boshqalar esa tinchlik uchun takliflarini o'rtaga tashladi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi minbaridan turib nutq so'zladi. Sessiya ichida u xalqaro tashkilotlar va davlatlarni Ukrainada tinchlikka erishish yo'lida Anqaraning harakatlarini qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Turkiya rahbari o'z mamlakati so'nggi kunlarda yangi kuch bilan qayta alanga olgan Ukrainadagi jangovar harakatlarni tugatish bo'yicha sa'y-harakatlarni kuchaytirishi haqida gapirdi. Biz muammoni hududiy yaxlitlik asosida va Ukraina mustaqilligini hisobga olgan holda hal qilinishi tarafdorimiz. Rossiya va Ukrainaning inqirozdan munosib chiqib ketishiga imkon beradigan oqilona, adolatli va real diplomatik yechim topish uchun birgalikda harakat qilish muhim, dedi prezident Erdo'g'on. Shuningdek, Erdo'g'on Rossiya va Ukraina o'rtasidagi muzokaralarni Turkiya tashkillashtirganini yodga oldi. Mart oyi boshida ikki davlat tashqi ishlar vazirlari Sergey Lavrov va Dmitriy Kuleba Antaliyada, oy oxirida esa Rossiya va Ukraina delegatsiyalari Istanbulda uchrashgan edi, dedi Turkiya prezidenti. Undan tashqari Turkiya rahbari Rossiyaning urush harakatlari boshlanganidan beri mamlakatda to'sib qo'yilgan Ukraina portlaridan g'alla eksport qilish imkonini beruvchi oziq-ovqat bo'yicha kelishuvni tuzishda ham Anqaraning o'rniga alohida urg'u berib o'tdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi nutq so'zladi. Ko'pgina mavzular qatori Bayden Rossiya-Ukraina mojarosiga ham alohida to'xtalib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Vashington Rossiyaning NATO hududiga ehtimoliy hujumini oldini olish uchun ittifoqchilar bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda. Shuningdek, Qo'shma Shtatlar Ukraina bilan birdamlikni qo'llab-quvvatlashni davom ettiradi. Bayden Rossiyaning harakatlari xususida gapirar ekan, Rossiya Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomining asosiy tamoyillarini buzganini ta'kidlab o'tdi. Hech kim Rossiyaga tahdid qilmadi va Rossiyadan tashqari hech kim mojaroga intilmadi, dedi Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti. Shuningdek, Bayden Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining doimiy va doimiy bo'lmagan a'zolari sonini kengaytirishni ham taklif etdi. U Vashington mamlakatda va butun dunyoda demokratiyani mustahkamlash tarafdori ekanligini ham ta'kidladi. AQSh Ukrainadagi urush adolatli shartlar asosida tugatilishini istaydi. Yadro urushida g'alaba qozonib bo'lmaydi, uni hech qachon boshlamaslik kerak, deydi prezident Bayden. Germaniya kansleri esa o'z nutqida Putinni ochiqcha imperializmda aybladi. Qirg'iziston prezidenti tashkilot oliy minbaridan turib chegara masalasini ko'tardi. O'zbekiston bilan har qanday masalalar hal qilinganini ta'kidladi. Tojikistonni esa Qirg'iziston hududiga yaxlitligini buzganlikda aybladi. Qozog'iston rahbari Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan turib Markaziy Osiyoda yaxshi qo'shnichilik masalasiga alohida urg'u berdi. Sessiya ishini esa biz siyosatshunos ekspertlar bilan muhokama qilishga harakat qilamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga taniqli siyosatshunoslarni taklif etganmiz. Demak, Farhod Tolipov hamda Kamoliddin Rabimovlar, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, rahmat. Hafta davomida biz muhokama qila oladigan ko'p voqealar bo'ldi va ularning har biri bir-biriga bog'liq desak bo'ladi. Eng muhim rakurslardan biri albatta Nyu-Yorkka qaratilmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 77-chi sessiyasi doimgidek sentyabr oyining 3-chi seshanbasidan start oldi. Dunyodagi nufuzli siyosat odamlari, prezidentlar, hukumat rahbarlari va vazirlar aynan mana shu zaldan, ya'ni bosh assambleyaning oliy minbaridan turib dunyoga chiqish qilyapti va ko'rsatuvimiz efirga uzatilgan qadar bu o'z nihoyasiga yetadi va har bir chiqishlarga biz e'tiborni qaratadigan bo'lsak, ko'pchilik siyosat chilar albatta o'z davlatining muammolariga o'z dardiga e'tibor qaratyapti. Ba'zilari tinchlik uchun o'z takliflarini o'rtaga tashlayapti. Dunyodagi turli konfliktlar yuzasidan davlatlarning pozitsiyalari aytib o'tilyapti va bundan oldin kelinglar shu narsaga e'tibor qarataylik. Bu xalqaro debat nima beradi o'zi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'z oldidagi funksiyalarini bugun qanchalik bajara olyapti? Farhod Fazilovich, sizdan boshlasak. Ha, bu juda muhim, hattoki fundamental savol desek ham bo'ladi. Hozir rostini aytganda, mana sodda qilib gapirganda Birlashgan Millatlar Tashkilotiga qaratib tosh otmagan ekspert o'zi qolmadi desek ham bo'ladi. Juda tanqid ostiga olingan mana shu tashkilot, garchi universal global tashkilot bo'la turib, butun dunyo davlatlarini o'z ichiga qamrab olgan tashkilot bo'la turib, juda ko'p holatlarda shu vaziyatni tepasida turib, ko'plab holatlarda vazifasini bajara olmayapti deb tanqid qilishadi. Endi qarangki, mana shu kunlarda, mana shu yili ayniqsa o'zi shu tanqid anchadan beri davom etayotgan bo'lsa ham yanada kuchayib ketdiki, chunki mana Ukrainada urush boshlanib ketdi. Boshqa mojaroviy holatlar boshqa mintaqalarda bo'layotganligi uchun ham endi yengicha qo'yilyapti savol. Tanqid o'zi umumiy bo'lib kelgan bo'lsa-da, endi esa ancha-muncha konkret bo'lyapti. Xususan Xavfsizlik Kengashi bo'lmuş shu BMTning eng muhim, eng markazda turgan dedik tarkibiy organi
bir a'zosi o'zi urush olib boryapti. BMTning ustavida, shu nizomida, boshqa hujjatlarida bu tashkilot tinchlikni ta'minlash, global xavfsizlikni himoya qilishga bag'ishlangan bir shu maqsadda tuzilgan tashkilot deyilsa-da va shuning uchun ham mana xavfsizlik kengashi degan organ ham tuzilgan bo'lib, shu organning biri o'zi urush olib boryapti deb hattoki hozir turlicha takliflar tushyapti. Bir tomondan umuman olganda Birlashgan Millatlar tashkilotini isloq qilish kerak deb, ikkinchi tomondan esa mana shu tarkibda, ya'ni 5 ta davlat doimiy a'zo bo'lgan xavfsizlik kengashini ham isloq qilish kerak degan takliflar ham hozir kuchayib boryapti. Balki qandaydir bilmadim, BMTni qayta qurish kerak degandek bir vaziyat shakllanib kelyapti va shunday bir aytmadingiz, qiziqqon tomonlar ham bo'ldiki, endi shu xavfsizlik kengashining bir o'zi asoschilaridan tomoni bo'lib Rossiya o'zi urush borib boratgan ekan, demak Rossiyani xavfsizlik kengashidan chiqarish kerak degan takliflar ham jarangladi. Hattoki mana shu 77-chi sessiyada u ham bo'ldi. Shuning uchun endi hozir BMT bir tomondan undan boshqacha tashkilot yo'q. Global universal tashkilot. Faqat uning yelkasida turibdi mana shu global xavfsizlik masalalari bilan shug'ullanish, ta'minlash va turlicha mintaqaviy mojarolarni, konfliktlarni bartaraf etish. Shuning uchun ham boshqacha tashkilot o'zi yo'q bo'lganligi uchun uni faqatgina isloq qilish kerak, uni tarqatish kerak emas, albatta isloq qilish kerak. Qanday isloq bo'ladi? Endi bu yog'iga hozir balki 77-chi sessiyada xususan va umuman olganda olimlar ham shuni ustida bosh qotiryapti. Yaqin orada balki qandaydir innovatsion desak ham bo'ladi, balki yangi bir yechimlar paydo bo'lib e'lon qilinar. Tashkilot tuzilganiga mana 70 yildan ortiq vaqt o'tar ekan, o'sha vaqtda eng asosiy funksiyasi va vazifasi sifatida dunyoda tinchlikni ta'minlash va qurolli to'qnashuvlar, urushlarning oldini olish tashkilotning asosiy vazifasi sifatida qo'yilgan edi. Bo'lib o'tgan sessiyadan biz ko'rdikki, ko'pchilik davlatlar asosiy e'tiborini dunyodagi o'sha notinchlik bo'lib turgan hududlarga, vaziyatga qaratdi, xususan Ukrainaga qaratmoqda va biz yana shunday takliflarni eshityapmizki, xavfsizlik kengashining a'zolari kengayishi kerak, uning subyektlari o'zgarishi kerak va dunyoning kelajagini faqatgina 4-5 davlat belgilamaydi degan fikrlarni masalan Turkiya prezidentidan ham eshitdik. Kamoliddin Muhiddinovich, sizning fikringizcha xavfsizlik kengashining kengayishi, unga boshqa davlatlarning qo'shilishi qandaydir bir ijobiy ahamiyat kasb etadimi? Ijobiy natija beradimi? Albatta ijobiy ahamiyatga ega, lekin hali yangi bir global siyosiy konsensus pishib yetilgani yo'q. Ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkiloti 2-chi jahon urushidan keyingi, ya'ni insoniyat tarixidagi eng katta urushdan keyingi siyosiy konsensusning ifodasi edi. Va o'sha davrdagi eng qudratli davlatlar ular birgalikda Birlashgan Millatlar Tashkilotini tuzdi va asosiy 5 ta davlat o'sha ularning doimiy xavfsizlik kengashining doimiy a'zolari bo'ldi. Lekin bugungi kunda dunyoda mana Sovet Ittifoqi qulagandan buyon bir tektonik o'zgarishlar bo'lyapti va bu o'zgarishlar hali yakunlangani yo'q. Dunyoda yangi bir qudratli hokimiyat markazlari shakllanyapti. Ba'zilari inqirozda. Hali biz Ukraina Rossiya urushi nima bilan tugashini bilmaymiz va bu urush tugagandan keyin bu ham o'sha global demakki konsensusga yoki global vaziyatga jiddiy ta'sir qiladi. Bildirilayotgan asosiy ovozlardan bittasi Rossiya o'zining veto huquqini destruktiv faol ishlatyapti degan. Juda ham ko'pgina davlatlar aytadiki, o'sha 5 ta davlat bular o'sha urush va tinchlik masalasini o'zlarining geosiyosiy manfaatlarini monopoliya qilib oldi. Jumladan bitta ham musulmon dunyosidan biror-bir mamlakat mavjud emas. Yoki Yaponiya bu yerga kirish kerak, yoki Braziliya kirish kerak, Turkiya kirish kerak, Hindiston masalan, mana shu davlatlar ham kirish kerak degan ovozlar juda ham ko'pdan beri aytiladi. Lekin bularning hammasini to'laqonli ifoda qiluvchi va real hayotda ishlaydigan hali formula topilgani yo'q. Va mana bu global o'sha BMT atrofidagi inqirozni chuqurlashtiryapti. Ya'ni shunday bir formula bo'lish kerakki, unda xavfsizlik kengashiga a'zo davlatlarning soni birinchidan juda ham kengayib ketmasligi kerak va qolganlar unga rozi bo'lishi kerak. Qolgan 5 ta davlat ham o'shanga rozi bo'lishi kerak, chunki ular shu paytgacha mana keyingi 30 yilda o'sha doimiy 5 ta a'zo xavfsizlik kengashida ular o'zining monopoliyasini yoki real hokimiyatini yo'qotishni istamaydi. Ular islohotni doim qilish kerak deb aytadi, lekin real amaliyotga kelganda ular o'zining ichki roziligini bermayapti. Mana bu ham vaziyatni murakkablashtiryapti. Demakki, tashkilot islohotlarga haqiqatda muhtoj. Bosh assambleya sessiyasi davom etib turgan paytda va 21 sentyabr kuni butun dunyoda tinchlik kuni
deb e'lon qilingan bir vaqtda Rossiya rahbari qisman safarbarlik e'lon qildi. Albatta, shu paytgacha urushdan oldin, mana fevralda boshlangan bo'lsa urush, butun dunyoda ekspertlar hamjamiyatida shunday bir stereotipik tasavvur mavjud ediki, bu dunyodagi ikkinchi armiya, kuchi bo'yicha, qudrati bo'yicha AQShdan keyin turuvchi, ikkinchi o'rinda turuvchi qudratli armiya deb. Urush boshlanib, aslida o'sha boshlanganda Rossiya rahbariyati, armiya qo'mondonligi bu urushni bir haftada tugatamiz deganday bir bashorat qilib, juda bir o'ziga ishongan holda boshlab, aslida mana 7 oy bo'yotdiki, hali urushni ketib ko'rinmaydi. Biz oxiri bitta nuqtaga keldi deyishimiz mumkin. Rossiya, ayniqsa Rossiya rahbariyati yo bir amallab muzokaralarga kirib, urushni to'xtatish, chunki ko'rinmayapti buni g'alabasi. Yoki qandaydir bir hissiyotlarga berilib, mana hozir shunga o'xshagan bir tasavvurda turibmiz. Ki Putin mana shunday bir baribir g'alabaga erishaman degandek ortga qaytish yo'q endi degandek mobilizatsiyani ya'ni safarbarlikni e'lon qilyapti. Vladimir Putin juda ham ehtiyotkor siyosatchi. Qaltis qaror qabul qilishdan oldin albatta bu muhokamadan o'tgan va o'z murojaat chog'ida g'arbni ogohlantirdi. Shunchaki bayonot emasligini ham aytdi. Qo'ldagi qanday imkoniyat bo'lsa barchasini ishga solishini ham aytdi. Rossiya o'ylagan ediki, Ukraina tezda yutqazadi, Zelenskiy qochib ketadi va taxminan 3 kunda, 4 kunda, maksimum 1 haftada Ukraina egallanadi degan bir loyihadan kelib chiqib bu urush boshlangan edi va Rossiyaning kutishlari o'zini oqlamadi. Bu birinchisi. İkincisi, Ukrayna'da haqiqatda mana Ukraynalik siyosatçilarni yillar mana keyingi oylar davomida eshitdik va ular urushga jiddiy tayyorlangan. Ya'ni ular Rossiyaning hujum qilishini juda ham jiddiy detallar darajasida modellashtirgan va natijada urushning yo'nalishi o'zari butunlay o'zgardi. Endi bu safarbarlik cheklangan deyotganligining yagona maqsadi Rossiyada urush holati, ya'ni ichkarida urush holatini e'lon qilmaslik deb aytayapti ko'pgina harbiy ekspertlar, ya'ni huquqshunoslar. Lekin u yerda masalan 300 ming odam bu minimum. Agar mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak, bu safarbarlik vaziyatni o'zgartirish ehtimoli kam. Rossiyada zo'riqish bo'ladi, ko'proq soldat yoki ko'proq harbiy yoki ko'proq insoniy resurslar tashlanishi mumkin. Lekin ayni paytda o'z o'rinda Ukrainaga ham tashqi dunyodan beriladigan harbiy yordam ham kuchayadi va natijada insoniy talofatlar ko'payadi. Va biz murojaatda shuni guvohi bo'ldik. Barcha imkoniyatlar ishga solinadi, xususan yadroviy urushga ham boriladi degan signalni bergandek bo'ldi Rossiya rahbari. Endi bu birinchi marta emas, Shohruxbek. Bu agar esingizda bo'lsa, o'sha urush boshlanishidan oldin Xavfsizlik kengashi, Rossiya Xavfsizlik kengashining yig'ilishida ham bu gaplar aytilgan edi. Rossiya odatda bunday bayonotni bir oyda bir marta aytmasa, u Rossiya bo'lmay qoladi. Buni hamma biladi. Va umuman Ukraina strategiyasi yoki Ukrainaning ittifoqchilari bilan birgalikda qilayotgan strategiyasi shundan iboratki, bir tomondan qadamba qadam tashabbusni qo'lga olish, ikkinchidan sovuqqonlik bilan qaror qabul qilish va sovuqqonlik bilan o'sha tadbirlarni amalga oshirish va o'ylaymanki, Rossiya bu qanchalik o'sha qo'rqitishga harakat qilmasin, o'zi juda ham yaxshi biladi Rossiya siyosiy elitasiki, agar bunday qadamlar tashlanadigan bo'lsa, javob bo'ladi. Albatta javob bo'ladi, Rossiyani o'zi ham istamaydi. Ayniqsa mana shu mehnat muhojirlariga murojaat qilishni yana boshqa bir tarafi bor, tomoni bor. Ki bu o'zi mana shu qaysi yurtlardan, qaysi mamlakatlardan muhojirlar kelgan bo'lsa, o'shalarga nisbatan ham hurmatsizlik deb men bilaman. Oilam boqaman deb borib ishlashga borgan bo'lsa-da, ularga murojaat qilsa, faqatgina ularni bir nojo'ya bir ahvolga qo'yib qo'yganim bo'lmasdan o'zini vataniga, ya'ni nisbatan hurmatsizlikni bildirgan bo'ladi. Chunki biz bilamiz, mana bir necha vaqt oldin, adashmasam avgustdami, shunday bir ko'rinishda qaysidir shaharda bir qandaydir mehnat muhojirlaridan shakllangan bir guruhni o'da da'vat qilgan bir liderlar paydo bo'lib, kelinglar o'sha batalyon tuzib Ukrainaga boramiz deganda O'zbekiston tomonidan ogohlantirish bo'lgan. Bunday ishga qo'l urmanglar. Kerak bo'lsa bu jinoyat ham bo'ladi. O'zbekiston anaqasi jinoyat kodekslar bilan jazolanasizlar deb da'vat qilgan, bormalaring debdi. Shuni ham hisobga olgan holda mana xuddi O'zbekiston xavotirga tushyapti bunaqadan degan nimani ham pozitsiyani bildirib bo'lganmiz-da. O'tgan 7 oy mobaynida biror tomon murosaga kela olmadi va xalqning o'zi ham qo'qlamayapti va siz eng yaqin bashoratni qanday berishingiz mumkin? Nima bo'ladi? Xalqaro hamjamiyat qanaqa yo'l tutadi? Xalqaro hamjamiyatning bu urush borasidagi pozitsiyasi ma'lum. Hattoki Rossiyaning yaqin ittifoqchilari Xitoy ham bu keyingi qadamlarni qo'llab-quvvatlagani yo'q. Hindiston tanbeh berdi, Pokiston o'zining e'tirozini bildirdi. Markaziy Osiyo davlatlari esa bir ovozdan
Shanghay hamkorlik tashkiloti harbiy yoki siyosiy blok emas dedi. Demak, hurmatli ekspertlar, muhokamani juda uzoq davom ettirishimiz mumkin, lekin bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti va bu masalani bundan keyin ham yangi detallar bilan muhokama qilishga harakat qilamiz. Bugungi fikrlaringiz uchun tashakkur. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Bugun dasturimiz orqali xalqaro munosabatlarning shu voqealarini sharhlashga urindik. Ekraningizda ko'rinib turgan elektron manzillar orqali ko'rsatuvni ijtimoiy tarmoqlardan ham kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Oldinda sizni telekanalning boshqa dasturlari kutyapti. E'tiboringiz uchun tashakkur.